Assalomu alaykum hammaga. Toshkent viloyati Qibray Krasniy vodopadda sog'in sigirlar sotiladi. Birinchi, ikkinchi hamda uchinchi qorilli. Zotlari: Shved, Galishtin, Ukrainka, Golland sigirlari ham mavjud. Mesni va privaznoy sigirlar ham bor. Suti 20 litrdan 38 litrgacha. Hammasi sog'in sigirlar. Hammasi sog'lom, kredit va pechislini ham mavjud tadbirkorlarimizga. Bizning telefon raqam 97-159-07-01. Isroilbek. Va O'zbekiston bo'yicha kelishilgan holatda dastavka mavjud. O'zbekiston bo'ylab kelishi dastavkani sinib beramiz. Fermadagi jajji buzochalarimiz sotiladi. Hammasi privaznoy, onasini qonida kelgan. Bir haftadan 20 kungacha. Narxini tepasi chiroyli qilib kelishadi. Kredit va pechislini ham mavjud. Manzilimiz Toshkent viloyati, Qizil Shalolada. Xolisangiz Telegramdan yozsangiz, lokatsiya tashlab beramiz. Lokatsiya bo'yicha kelasiz. Xolisangiz o'zini xonasi, xolisangiz onasi bilan kelishamiz.